Adabiy mavzuga oid xabarlar bilan dasturimizni davom ettiramiz. Hazrat Navoiy ijodini keng targ'ib qilish yoshlar orasida adabiyotga ishtiyoqni oshirish maqsadida izlanuvchan bir guruh yoshlar tomonidan yangi mobil ilova ustida ish olib borilmoqda. Mobil ilovadan xorijlik qiziquvchilar ham foydalanishi mumkin bo'ladi. U bir nechta tillarda, ya'ni chet tillarda bo'lishi reja qilingan. Muxbirimiz mobil ilovaning yana boshqa imkoniyatlari bilan tanishtiradi. Hazrat Alisher Navoiyning bizga qoldirib ketgan adabiy merosi juda ham katta. Ana endi mana shu merosni osonlikcha o'rganish payti keldi. Endi Play Market bozoridan maxsus Alisher Navoiy haqida so'zlovchi ilovani yuklab olasiz hamda barcha qiziqarli ma'lumotlarga osonlikcha ega bo'lasiz. Hazrat Navoiy ijodi 3 tilda jamlangan bo'lib, keyinroq 7 tilga kengayishi rejalashtirilgan. Uning qulayliklaridan yana biri foydalanuvchilar ma'lumotlarni audio formatda ham tinglashlari mumkin bo'ladi. Quvonarlisi audio g'azallar ham aynan o'quvchilar tomonidan o'qilgan. Xo'sh, ilovaning yana qanday imkoniyatlari bor? Asosiy qulayligi aslida foydalanuvchining shaxsiy kabineti bo'ladi va u kabinetga yoqqan ruboiy, hikmat va g'azallarini saqlab qo'yish qulayligi mavjud. Asosan ichidagi ma'lumotlarini bizga ijod maktablari yetkazib berdi. Biz ijod maktablari yetkazib bergan ma'lumot modlar asosida mobil ilova yaratdik. Biz boshlang'ich sinfdan Alisher Navoiy bobomizdan o'rganib kelamiz, lekin aynan shu loyiha ustida ishlaganimizda 6-yildan ham ko'ra ko'proq ma'lumotga ega bo'ldim deb hisoblayman. Hozirda ilovaga 100 dan ortiq g'azal va ruboiylar yuklangan bo'lib, bu ko'rsatkich doimiy ravishda o'sib boradi. Bu ilovaning shunaqa bir afzallik tomonlari borki, o'zbek tilini bilmagan boshqa til vakillari uchun ham Navoiy merosi, Navoiy ijodidan bahramand bo'lish imkoniyatini beradi. Bu ilovani yana o'quvchilarimiz tomonidan takomillashtirish, boyitish mumkin.